Instagramda eng yomon ko'rgan yo'nalishimdagi kontentni ko'rsataymi sizlarga? Bugun man sizlarga haqiqiy abinam. Demak, o'rtoqlar, man sizlarga литый, voy, ishtonim ko'rinib qopti. Литый diskalarni ko'rsatmoqchiman. Заводской, сексуальный, xuddi menga o'xshab. Mashinani ko'rsatyaptimi, oyog'ini ko'rsatyaptimi, ko'tini orasida chiqqan junini ko'rsatmoqchi bo'lyaptimi, хуй пойми. Противно, yana наигранный голос da ovozini o'zgartirib, "Ah, ah, ah" deb seksual ovoz qilishga harakat qilib gapiradi. Ko'yli edi. Demak, o'rtoqlar, bu mashina emas, bu зверь. Oyog'imni qo'yaman, mana oyog'im shunaqa o'zini komfortni his qilyapti. Bu mashinani ichida. Ah! Bu yerda asosiy рекламный ход seksualni joylarini ko'rsatib, seksualni ovozlar chiqarish kerak. E'tiborni jalb qilish uchun. Voy, tizzam ko'rinib qopti, ahamiyat bermaysizlar, kecha tizzamni shilib yuborishdi-da. Shunaqa qizlarga meni betimga o'siring deb kommentariy yozadiganlar menga хейт yozishni boshlashadi. Kimlargadir kulgili bo'lishi mumkin video, lekin bu реально odamlar uchun капец противно.